Roza nafaqat ibodat, balki ruhiy va jismoniy poklanish hamdir. Mubolag'a bo'lmaydiki, tibbiyot nuqtai nazardan roza tutish inson sog'ligi uchun nechog'lik foyda. Navbatdagi sahifamizda aynan mana shu haqda to'xtalib o'tamiz. Va mana shunday quvonchli davrda Ramazon oyi ham yetib keldi. Ramazon oyi muborak oy. Shu holda bir muqoyasa keltirsam. Mana qish oylarida ayiq qattiq uyquga ketadi va qattiq uyquga ketishdan oldin u yog' to'playdi. Mana shu uyquga ketish davrida u o'zining tanasida yig'ilgan yog'larni sarf qilib, sog'lomligini oshirgan holda bahor paytida u uyqudan uyg'onadi. Men mana shu jihatni inson organizmiga muqoyasa qilgan paytimda ham bir narsani ayta olaman. O'zining nafsini tiya olmasdan juda ko'p ovqat yeyishga roja qiladilar. Va ayniqsa mazali taom bo'lgan paytida qorin to'yganidan keyin ham yana o'shandan 1-2 osham olib, qorinni haddan tashqari to'yg'izib yuborishi oqibatida uning tanasida, ayniqsa qorinning oldingi devorida yog' haddan tashqari ko'p to'planib, semirish vujudga keladi. Bu semirishdan esa nafaqat odamning jigari, yuragi, balkim butun organizm aziyat chekadi. Buning asosiy sababi shulki, qon tomirlarining devorlarida, ichki devorlarida juda silliq bo'lishiga qaramasdan haddan tashqari ko'p ovqat yeyish oqibatida yog' plakchalari to'planib qoladi va o'sha yog' plakchalari qon tomirining o'tkazuvchanligini yomonlashtiradi va har bir organizmning ichki a'zolari qon kelishidan bahramand bo'lmasdan kislorodning tanqisligi tufayli aziyat chekadi. Yog' plakchalari organizmga so'rilib, organizmda qon aylanish yaxshilanadi. Chunki roza eng avvalo insonning nafsini tarbiyalaydi, o'zining organizmiga bo'lgan muhabbatini oshiradi va buning oqibatida uning sog'lig'i ancha tiklanadi. Har bir organizm o'zini o'zi idora qilish xususiyatiga ega. Siz o'zingizning nafsingizni tiyib, Ramazon paytida saharlikdan to og'zi ochilgan paytigacha roza tutsangiz, o'sha roza tutish paytida ovqat medadan emas, balkim organizmning burchak-burchaklarida to'planib qolgan yog' plakchalarini, yog' moddalarini o'ziga so'rdirib, o'sha joydan yetarli kaloriyani oladi. Ayniqsa organizmning a'zolarining qaysidir bir burchaklarida to'planib qolgan va patologik jihatdan, ya'ni kasallik qo'zg'atuvchi ba'zi bir moddalar to'planib qolgan bo'lsa, organizm eng avvalo o'sha moddalarni parchalab, o'ziga kerakli kaloriyani ulardan oladi. Demak, organizm roza tutish paytida, roza tutish boshlangan davrdan to uning oxirigacha organizm o'zini o'zi har xil yod jismlardan tozalaydi va organizm o'zining sog'lig'ining absolyut nuqtasiga yaqinlashadi. Mana shu narsani hech qachon unutmaslik kerak. Ibn Sinoning tib qonunlarini juda yaxshi sinchiklab o'rgandim va o'sha sinchiklab o'rganish paytida hozirgi paytda insonlar orasida tarqalgan qand kasalligi, qon bosimining oshishi kasalligi, prostata bezining kattaroq kasalligi, qon bosimining oshishi kasalligi, mana shu kasallikning belgilari bor. Mana shu belgilar Ibn Sinoning tib qonunlari kitobida yozilgan, lekin o'sha belgilarni o'rganish jarayonida mana shu kasalliklarning bizning oldingi odamlarimizda, 1000 yil oldingi odamlarimizda bu kasalliklarning haddan tashqari kam ekanligiga guvoh bo'ldim. Chunki o'sha payti ovqatlarni haddan oshiq iste'mol qilish bo'lmagan, ikkinchidan roza tutish amaliyoti har bir insonda saqlangan. Chunki
ko'pgina rivojlangan mamlakatlarda hozirgi paytda hatto ochlik bilan davolash hozirgi paytda juda keng qo'llanilyapti. Organizm haddan tashqari sog'lom bo'lsa, reumatizm degan kasalliklardan qutulsa, allergiya degan kasalliklardan qutulsa, xo'sh unda roza bu atigi 30 kunku. Demak, o'sha 30 kun davomida biz mana shunday kasalliklardan albatta qutular ekamiz. Balkim o'sha kasalliklar bizning organizmimizga hech qachon yondashmas. Roza tutish mahalida oshqozonning, ya'ni midaning hajmi sekin qisqara boradi va ovqatning me'yori asta-sekinlik bilan kamaytirish orqali siz ovqatdan to'yish hissini his qila borasiz. Demak, ro'zaning oxirlariga kelgan paytlarida me'da o'zining me'yoriy holatiga tushadi va siz o'sha me'yoriy holatini kelgusi ro'zagacha saqlab qolsangiz, o'zingizning sog'lig'ingizni haddan tashqari yaxshilagan bo'lasiz. Yana bitta narsani alohida ta'kidlash kerak. Organizmda taxminan 7 litr qon aylanadi. Va o'sha 7 litr qon aylanishi degani bu hammasi qon tomirlarida aylanyapti degani emas. Balkim o'shaning 4dan 1 qismi yurak va qon tomirlarida aylanadi. Siz roza tutgan mahalingizda organizmning boshqa joylarida to'plangan qonni qon tomiriga so'rib olib, qonning suyultirilganligini o'zining me'yorida saqlaydi. Balkim ba'zi bir ingichka qon tomirlarida to'planib qolgan tromblarni ham u organizm o'zi uchun ovqat sifatida ishlatib, organizmni haddan tashqari tozalash xususiyatiga ega ekanligini siz ro'zaning oxirida bilib qolasiz. Chunki organizm yengillashadi. Organizmda yurakning ishlashi, jigarning ishlashi haddan tashqari yaxshilanadi. Eng asosiysi, siz o'zingizning nafsingizni jilovlash xususiyatiga ega bo'lasiz. Ikkinchidan, siz o'zingizning irodangizni tarbiyalaysiz. Ramazon oyining muborak oy ekanligini butun qalbingiz bilan his qilasiz va o'sha his qilgan paytingizda sizning organizmingizda yangi bir aktiv faol moddalar ishlab chiqadida siz o'zingizning xursandchiligingizni oshayotganligini, quvonchingiz oshayotganligini, haddan tashqari organizmingiz yengil bo'layotganligini sezasiz. Organizm qanchalik quvonchga to'lsa, qanchalik xursandchilikdan bahramand bo'lsa, umr uzayishi o'shanchalik ko'proq bo'lishini hech qachon unutmaslik kerak. Shuning uchun ro'zaning ahamiyati tibbiyot nuqtai nazaridan juda katta ahamiyatga ega. Organizm o'zining sog'lig'ini o'zi tiklaydi. Ikkinchidan, organizm har xil yod jismlardan tezroq toza bo'ladi. Uchinchidan, ro'za tutgan insonda ateroskleroz kasalligi, qon bosimining oshishi kabi kasalliklar hatto yo'qolishi mumkin. Agarda foyda bo'layotgan bo'lsa, u kelajakda umuman foyda bo'lmasligi mumkin.